Assalomu alaykum, jigarlar. Go'rgazni Kaptar bozorini boshlig'i Adhambo Qushi bozor, mana Yangibodga ham yangi bozor ochdi, Kaptar bozor. Вообще eplab bo'lmay qoldi. Adhambo Qushi bozor. Joyi qarani, вообще люкс. Вообще Adhambo Qushi bozori. Kuchayib ketdilar. O'zi uvillaveraman. Au, joyi qarani. Joy lokatsiya oson ekan. Yangiboddagi arkani yonida. Joylar люкс. Bugun ehson asrga, jigarlar. Kelaverasizlar. Вообще zo'r joy ekan, jigarlar. Ichkarida ham вообще joylar люкс ekan. Turli tuman ovqatlar bor ekan, jigarlar. Mana joylar zo'r. Har qulayliklar bor ekan, jigarlar. Topchanlarni qarang. Oho. Nima deyapti? Joylar вообще люкс ekan, jigarlar. Zakaz ovqatlarni ham qilib berilaverar ekan. Ovqatlarni ham qilib berilaverar ekan. Bunisi qanaqa? Osh, hoji aka? Bu devzirani işte o. Devizra. Devzire. Ben onun için lazerdi. Bunisi lazerda osh. Koy, yo'q, qo'y go'shtida bu ikkita. Qo'y go'shtida? Qaynatma sho'rva. Qaynatma sho'rva. Bunisi Qozon qovoq, larmalla bo'libdi. Qozon qovoq. O'tirma. Zakazga nima ovqat bo'lsa ham qilib beraverar ekansizlar-da. Zakazga nima ovqat bo'lsa qilaveramiz. Osh, qo'y yo'q, qo'y go'shtida, lazerda, devzirada. Yashani. Arkan TV'sda mana Yangibodda. Shunda Arkan TV'sda. Topish oson. Nizom Javota oshxonasi. Buyog'i Sarbonga 1,5 kilometr. Sarbon oshxonasiga ketish. Buyog'i mana Yangibod svetofordan bir 500 metrcha. Hamma qulayliklar bor, jigarlar. 9-avgust bugun mana o'zi asrdagi ehson. Adhamjonning telefon nomerlari 93 405 11 11. Kelaverasizlar. Transformator yonida. Mana ehsonning oshlari bo'lib kelaverasizlar. Hamma qulayliklar bor, jigarlar. Shashliklarni ham nomer 1 shu yerda. Mana ehsonning oshlari pishdi, jigarlar mana. Oshlar nima deyapti? Kelaverasizlar, jigarlar. Allohu akbar. Yagona. Nima deysan? Bir kitob bitib qoladi, to'polani bo'lib chiqadi. Yo'q, Yangibodda ehson. Joylar zo'r, jigar. Joylar люкс вообще. Joyi zo'rlar shu yerda, jigarlar, mana kelaverasizlar. Bir dunyo odamsan. Mana qush bozorimiz mana bu yerda. Ehsonda aktiv hozir bozorni boshlaymiz, qush bozorini. Shomlarga. Mana kelaverasizlar, joylar чётки. Adhamjonni Ehsonlar dargohida qabul qilsin. Joy haqiqatda joy zo'r ekan. Kelaverasizlar, jigarlar. Kelaverasizlar, jigarlar. Ehson oshidan yeylikchang. Bozor bo'ladi. Bismillah. Qaram deb kirarsiz. Yetkazganingga shukur. Osh zo'r bo'pti. Qanday o'qamiz? O'zimiz afg'anmi? Ana. Yo'q, bunday. Ehsonlar dargohida qabul qilsin. Kelaverasizlar. Qobilxon aka, O'zi moda chiqadi, 200 mingga beramiz. 200 ming so'm, man moda. Ha, oq qo'ydi. Bu ham moda chiqadi. Bunisi 100 ming, manisi 50 ming. Manisi 50 ming. Orqadagi soch shapka 200 ming. Bu ham oq ko'z. Soch shapka 200 ming, oq ko'z. Bular bor, ikki ko'z, gibrid. Necha pul bu? 800 ming bular. 800 ming. Na. Oq ko'z moda bor. Orqa tug'i bor, endi bet hisoblanadi. 300 mingga beramiz. 300 ming. Qanlar bor shapka. Shapka na. 1,5 million kami bor. 1,5 million kami. Ha, bolalar, inglishlar. Bolalarni vallachi. Bular endi bizdan emas, bular endi o'zimiz yana bozorcha ko'targaniga beramiz. Telefon necha, Qobiljon aka? 99lik 99 lik. 524 524 73 19. 73 19. Kelaverasizlar mana bozor ham eng keng, eng zo'r, yaxshi Bozoringiz joylardan bo'ldi. Nanaga chiqmasa akasizlar, shu cho'cha akasizlar. Joy ham люкс ekan bu bodo, jigarlar. Kuddina-ku. Jigarlar, kelaverasizlar. Mana ishni boshlashadi. Undan ba'zi qorong'u tushgasi. Bozorlarimiz zo'r, mana люкс. Maza qilasan. Endi nana panalarga chiqib o'tirish shart emas, chorbog'larga. Mana shu yerda o'zi bo'laveradi, zo'r. Kelaverasizlar, jigarlar, xudo xohlasa kutib qolamiz. Joylarimiz eni 14 metr, bu 50 metr. Kelaverasizlar, jigarlar. Yashani. Joylar люкс. Nana shay ko'chirib kelganmiz. Nana avlod chorbog'i, kelaverasizlar. Yashani. Mana kaptarlarning zo'rlari kelibdi mana. Yashani ustopotchi, yaxshi kelibsizlar. Joylar zo'r, jigarlar, kelaverasizlar. Joylar люкс. Setilniylar nima deyapti, jigarlar, setilniylar. Nana bilan chorbog' ko'chirib kelganmiz, kelaverasizlar. Adres transformator yonida mana. Arka mana yaqin joyda mana. O'sha Nizomjon ota oshxonasini ichida. Bu yog'i Yangiobodga ketadigan svetofor 500 metr. Yangaobodda moshina qo'ygan joy yetarli, jigarlar. Mana shu yerdan kirib ketiladi.